بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرآن الكريم ده الله تعالى أتديك قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب أيتين إلم بيرلغن بلان ilm bilmaydigan kimsalar teng bo'ladimi bu narsada faqat aql egalarigina ibrat oladi deb aytadi demak hech bir zamonda olim bilan oddiy avom xalq teng bo'lmaydi ilmsiz bilan ilmlik odamni alloh taolo darajasi bir xil bo'lmasligini ushbu oyati karimada ham ta'kidlab -e o'tdi shuning uchun hozirgi siz va biz kabi yoshlar xoh qadimgi ulamolarimiz abu hanifa rahmatullohi alayhi kabi bo'lsin yoiki mana shu zamonimizda yashab ijod qilib vafot etgan ulamolarimiz kabi ramazon butiy shayx muhammad sodiq muhammad yusuf hazratlari kabi vafot etgan ulamolarimiz bo'ladimi yoyinki hozirgi kunda xizmatda turgan ulamolarimiz uh, bo'ladimi barchalarini hurmat ehtiromini joyiga qo'yishligimiz zarur bo'ladi aks holda hozirgi ba'zi bir toifalarga o'xshab ulamolarni hurmat qilmaslik oqibatida toyib ketishlik adashib ketishlik holatiga yoshlar tushib qolyapti demak adashmaslikning eng birinchi yaxshi uslublaridan biri bu ulamolarni hurmat qilishlik va u zotlarga iqtido qilib ilmlarda ergashishlikdir chunki alloh taolo qur'oni karimda aytadiki astaazu billah ya ayyuhallazina amanu va va ulil amri minkum ya'ni ey iymon keltirganlar ollohga itoat qilinglar va uning rasuliga itoat qilinglar va o'zlaringizdan bo'lgan ish ishboshilarga itoat qilinglar dedilar ushbu ulil amri minkum oyatini ba'zi bir mufassirlarimiz amirlar boshliqlar deb tafsir qilgan bo'lsa ba'zi ulamolarimiz ulil amri minkumdan maqsad bu ulamolar dedi demak avvalo biz alloh taolaga itoat qilishligimiz va u zotning rasuliga muhammad sallallohu alayhi va sallamga bo'ysunishligimiz va oxirida ulamolarimizga o'zlarimizni peshvolarimizga ergashishlik inshaalloh bizlardan talab qilinayotgan amal bo'ladi va ulamolarimizga hurmat ko'rsatsak ularni qoldirgan meroslardan foydalansak inshaalloh Alloh taologa itoat qilgan rasulullohga itoat qilgan va qiyomat kunida ajr savoblarga ega bo'lgan bandalardan bo'lishligimizni alloh taolodan so'rab qolamiz va axiru anil robbil alamin